Assalomu alaykum, uzr bilan yangiliklar. Bugun bizda yangiliklarimiz 12 sentyabr kuni parti bo'lib o'tganda shu haqida ozgina videolar bizga taqdim qilingan videolarni qo'yib beraman. Juda ko'p kishi so'ragan edi. Va Green 71 nima sababdan partiyaga bormaganini ham tushuntirib o'taman. Qani ketdi, kanalga obuna bo'lishni unutmang, like bosishni unutmang. Katta foyda olish vaqti keldi. G'olib komandalarni oldindan toping va katta foyda qiling. Omadsiz hisobni o'chirib tashlang va qaytadan bizning silk orqali ro'yxatda o'ting va 2 million so'm bonusga ega bo'ling. Omad silkasi Apsaniyada bo'ladi. O'z omadingizni sinab ko'ring. Manga videolar taqdim qilindi. Videolarni ko'rib chiqqanimda benazirda ko'rdim, Fayzi, Sevara Zamonan, Begi va Jislan ko'rdim, lekin Green 71 ni ko'rmadim. Va biz podpischilarimizdan so'ragan edim, borgan podpischilarimiz ham bo'lgan ekan partiyaga. Green 71 ga suhbat qildimi yo qatnashdimi deganimda yo'q dedi. Juda ko'p muxlislar yozishdi, nimaga Green 71 kelmadi deb. Va men so'raganimda Green 71 ning mazasi yo'q, tobi qochib qoldi, shuning uchun partiyaga kela olmadi, suhbat qila olmadi degan gap so'zlar eshitdim. Lekin Green 71 ning o'zi ofitsialni hali hech narsa degani yo'q. Qani ketdik, partiyaning videolarini tomosha qilamiz, kommentariyada fikrimizni yozib qoldiramiz. Thank you.
ona bilaman u yat sizga nolish hayotdan atrofim to'la serbilo farqimiz yaqinlar yo'q o'ynamay ishdan bugun yig'lamayman kechiring tilga zarba kelardi hayotim go'yoki rim o'ynamay